Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Tomoshaqli turganingiz Universal Do'st kanali. Bugungi video roligimiz orqali sizlar bilan har qanday rasmni keraksiz ortiqcha joyini, rasmni original holatini yo'qotmagan holatda kesib olishni ko'rib chiqamiz. Agar tayyor bo'lsangiz, marhamat, biz boshladik. Ha, aytgancha, videoni boshlashdan oldin videoga like bosishni va albatta kanalga obuna bo'lishni unutmang. Chunki biz chiqarib borayotgan video roliklarni va yangiliklarni birinchilardan bo'lib olishni istasangiz, albatta kanalga obuna bo'lishni unutmang. Ko'p kutmasdan video rolikni boshlaymiz. E'tiboringizni ekranga qaratishingizni so'rayman va albatta ekraningizni kattalashtirib oling, chunki tushunishingiz osonroq bo'ladi. Buning uchun bizga Retouch programmasi kerak bo'ladi. Retouch programmasiga kiramiz. Xo'p, Retouch programmasiga kirganimizdan so'ng bu yerda albumga kiramiz. Albumdan rasm tanlab olamiz. Bu yerdan galereyaga kiramiz. O'zingiz xohlagan rasmni tanlab olasiz. Aytaylik, mana bu rasm. Xo'p. Bu yerda shu odamni olib tashlashimiz kerak. Hech qanday iz qoldirmasdan. Bu rasm ortiqcha joyini kesib tashlashimiz uchun to'rtta bu yerda to'rt xil usul bilan olib tashlash mumkin. Xohlasangiz chizib, xohlasangiz ustini bo'yab ajratib olishingiz mumkin. Xo'p, birinchisidan foydalanamiz. Va ekran rasmni yaqinlashtirib olamiz va endi bu ortiqcha joyini ajratib olamiz. Kesib tashlamoqchi bo'lgan joyimiz. Mana do'stlar, ajratib oldik. Endi bu yerda go tugmasini bosamiz. Mana do'stlar, ko'rib turganingizdek, rasm yo'qoldi. Bu yerda deyarli original holatda yo'qolyapti. Bu yerda xuddi oldindan odam bo'lmagandek holatga keldi. Endi esa bu programma orqali juda ko'p ish qilish mumkin. Albatta, yuzdagi dog'larni ham yo'qotish mumkin. Buning uchun kiramiz. Yuzida dog'i bor rasmni tanlaymiz. Bu yerda masalan, yuzda qanaqadir nimadir chiqqan, bu rasmda yo'qotish kerak. Yo'qotishimiz uchun mana bu tugmani bosamiz. Bosganimizdan so'ng esa mana buni bosamiz. Buni bosgach, o'sha yuzdagi dog'ni aynan qoq markaziga ustiga bosamiz. Ya'ni mana bunda. Ko'rib turganingizdek, yo'qoldi. Aynan qoq markaziga ustiga bosishingiz kerak. Shunda u yo'qoladi. Menimcha, sizlarga ham tushunarli bo'ldi. Bu programmani do'stlar, Play Marketdan topa olmaysiz. Albatta, bu programmani o'zimni Telegram kanalimga yuklab qo'yaman. Telegram kanalimning silkasini esa video ostidan topishingiz mumkin. Bugungi video roligim sizlarga yoqqan bo'lsa, albatta like tugmasini bosishni va kanalga obuna bo'lishni unutmang. Chunki bundan-da qiziqarli videolar hali oldinda.